Xo'sh. Undan keyinchi, akalar, bugun sizlar choyxona qilishinglar uchun необычный variant ko'rsatmoqchiman. Qani, kelinglar. Bismillah. Wow! Kalla pochcha, do'stlar, bu turishini 5-6 kishi bemalol yeydi. Full komplekt ichida 4 ta tuyog'i, qorni, o'zini maxsus haspi va butun kallasi bo'ladi. Oshna oilalar bilan kelib choyxona qilish uchun mana sizlarga ajoyib variant. Shu komplekt kalla pochchamizning narxi 450 ming so'm. Faqat oldindan buyurtma berib qo'yish esinglardan chiqib qolmasin. Agar sizlar 5, 6 yoki 10 kishi bo'lib yig'ila olmasanglar, buni porsiyali variantlari ham bor. Bir porsiyasi narxi 70 ming so'm. Do'stlar, agar aka-uka choyxonasida banket, gap yoki choyxonani o'tkazsanglar, stolga qo'yiladigan suvlar, undan tashqari mana shu mevalar sizlarga bonus tariqasida taqdim etiladi. Do'stlar, kalla pochchadan tashqari mana shu shashliklardan agar 10 ta dona olsanglar, bitta 1 litrlik kola sizlarga mutlaqo tekinga taqdim qilinadi. Do'stlar, xohlovchilar uchun bu yoqda shunaqa tirik baliqlar ham bor. Baliqni 1 kilosi narxi atiga 105 ming so'm. Nima deyapti? Do'stlar, aka-uka choyxonasini manziliga keladigan bo'lsak, Yunusobod Bitonka Hasanboydan kelaverishda Uch qahramon kurugi yetmasdan o'ng qo'lda joylashgan. To'liq lokatsiya Telegram kanalimda bor. Oshna og'aynilar bilan oilaviy kelib turib, mana shu aksiyalardan maza qilib foydalanib ketaverasizlar.